Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Kavrak biznesini qilib turgan aka-ukalarimiz mana bugun 16-mart sanasida Surxondaryo viloyat Denov tumaniga Ostona mahallasi. Ostona mahallasining 2023-yiliga Ostona mahallasiga mana kavrak ekuvdik. Hozir mana shuni kavraklarni qanaqa rivojlanganini, qanaqa o'sganini, yetilganini ko'rish uchun keldik. Mana o'z egalari. Akajon, o'zingizda aytib yuboring, birdan joyning nomini ham, qaysi qishloq, mahalla, nechta ko'chat ekkansiz, hozirda yetilishi qanday? Denov tuman Ostona mahallasi, Surxondaryo viloyati. Bu ko'chatlarni 2023-yil noyabr oxirida ekkanmiz bularni. Allohga shukr, mana hozir mana normal bo'lib turibdi. Hozirgi holati mana shunday. Normal emas, bu zo'r. Zo'r. O'zi siz bizga bilmaymiz endi boshqa tomonda vaziyatlarni. Yo'q, endi qarang. Birinchi 2 yildagi rivojlanish bilan bargidagi hozirda qanday farq? Juda katta-ku. Zo'r. O'tgan yillar bunday bitta ikkita shoxcha bor edi, otqular bariga o'xshab barig bo'lardi. Katta-katta. Mana bu yil nechtadan shoxcha bo'lyapti? Mana 6 ta, 7 ta. Ha? Mana 6 ta shox chiqargan. 6 ta. Birinchi 2 yilingizda qanday edi? Birinchi ekkan yilimizda xuddi bir otquloqqa o'xshagan narsa bo'lib turardi. Katta-katta barig bo'lib. Shoxcha kam edi. Hozirga kelib? Mana ikkinchi yilga kelib, mana shoxchalab ketdi bu narsa. Ikkinchi yil kelib. Shavkat aka, nima deysiz? Zo'r chiqqan, ko'rsatmasi zo'r. Bu suv bergan tartibingizni ham aytib keting. Suv bahor oyida, kuz oyida berdingiz, to'g'rimi? Yo'q, men kuz oyida bermadim. Kuzda bermadingiz, lekin o'tgan safar men Adhamga aytgandim-ku, kuzda suv bergin. Aytdimi sizga shuni? Yo'q, o'sha narsani aytdimmi? Eslayolmayman, lekin biz kuz oyida bermadik. Faqatgina shu mayning 15gacha berdik oxirgi suvni. Mayda 15gacha. Undan keyin to'xtatdik. O'shandan keyin men to'xtatganmiz, suv berganimiz yo'q. Ana endi hozir o'rtachasini kavlab ko'rsating, hozir rivojlanganini ko'rsatay. Teshachami, cho'tmi, yo'qmi? Mana. Obshi nechta ko'chat oluvdingiz? 16300 ta olingan, 2 agaratga. Ikkita agaratga. Ikkinchi agaratda ham ko'rsating. 23 sutlik joyga. Mana bu turgan joyimiz Obshi 16300 ta edi. 16300 ta. Qarang, birinchi ko'chatni olganingizda ko'chat razmeri qanday edi? Razmeri har xil edi. Mana 15 santimetrga ham bor edi. Yo'q, katta qalinlik, kattaligi. Qanday tushuntirsam bo'ladi? Mana shu bosh barmoqdek bor edi, maydalari ham bor, har xil razmer edi. Katta kichik edi. Katta kichik aralash edi. Katta kichik aralash 16300 ta. Ruchkada ham bor edi. Rahmat sizga. Ruchkada, qalamchada, o'zi ko'chat qalamcha deyiladi, o'z nomi bilan. Shu qalamchada bor edi. Endi hozir rivojlangani qanday? Rivojlangani o'rtachasini oching mana. O'rtachasini oching. Shuni qaysini ochamiz? Siz endi qarang, to'xtang. Denovdansiz, to'g'rimi? Hozir boyagi boshida gapirgan gapingizni yana bitta qaytalang. O'tgan yil buni kesmoqchi bo'ldingiz, to'g'rimi? O'tgan yil kesmoqchi bo'ldim, O'tgan yil kesmoqchi bo'ldingiz. Pul kerak bo'ldi. Pul kerak bo'ldi. Do'kon sotib olmoqchi bo'ldingiz. Kolbasa usulida kesmoqchi bo'ldim. Hosilni olmoqchi bo'ldingiz. Olmoqchi bo'ldim. Yana bu vaziyatim to'g'ri bo'lib ketdi. Menga kerak bo'lmadi, yana nasib qoldi endi keyingi yilga. Hozir kessangiz bo'ladi lekin. Yo'q, bu yil kesmaymiz, yana keyingi yil kesamiz endi. Men ko'chat ekib berib ketganimdan keyin ham qiziqqanlar bo'ldimi? Mana professionallar yoki shuni kesadiganlar sizga to'g'ri keldimi yoki kesadigan ustalar? Bor. Kelib ko'rdimi? Keldi, hal bir ikkitasi kelamiz demoqchi. Nima deyapti? Shu haqida ham gapiring-da. Men ekib berib ketganimdan keyin kimlardir bilgirlar kelib ko'rdimi buni? Yo'q, lekin bu masala bo'yicha kelgani yo'q. Men yaqinda kesmoqchi bo'lganimdan keyin bir ikki kishiga aytganimdan keyin bir ikkita bola keldi, yana bir ikkovi kelmoqchi. Kelib ko'rishga, lekin u bilan gaplashganmi? Men adboy qildim-da bu narsani. Yo'q, o'sha birinchi usta bolalar nima dedi?
kesib beramiz dedi. Kesamiz dedi, ha, kolbasa usulida kesib beramiz dedi. Xo'p, kolbasa usulida o ish haqqisi qanday bo'lar ekan, aytdimi? Endi ish haqisini 3 ga 1 dedi. Aha. 3 ga 1 deb aytdi-yu, lekin hali unday kelishganimiz yo'q. Aytilishi 3 ga 1 deb aytdi. U qayerda bolalar edi? Dehqonobod. Yo'q, qanday? Ha, u jiyanlar, tog'alaringiz. Ana endi qarang mana. Ana nima dedi? Yan qishloq deydi-ku. Ha. Ohrobodda. Ohrobod. Ohrobod. Tushunarli. Endi ochib ko'rsating. Mana shuni oching. Nima? O'rtanchasini oching. Ko'p maydasini ham ochmang. Ana shuni oching. Tomir. Ha? Ko'p ochmang. O'zining cho'tcha bilan ochish kerak edi. Ochavering. Flashday bo'lganmi? Flash razmeriday bo'lganmi? Har xilda. Boshdan. Yomashdimmi? Mana. Az obunachilar. Dalish ketgan. Mana shu oxirigacha. Bo'ldi kavrak plantatsiyalari. Qarayani uraymi? Hozir shunda necha yoshga kirdi bu aka? 2 yoshga kirdi. Ha, bizga kelgani beri 2 yoshga kirdi. Endi ikkinchi bahorada bu. Nechta bor? Qan? Yaxshilab oching, qo'lingiz botdi sizda. Yo'q, qo'l bilan oching, qo'l bilan. Qani ko'rsating, Mana qarang. Uni tayyorda kesilishiga. Tayyor. Buni yonlarini ham oching-da Shavkat aka, qo'lingiz botdi, necha bo'ldi yuvasiz. Kesiladigan bo'lgan. O'sha mana hozir kessa bo'ladi mana shular. Ularni o'zini hozir tokcha qilib kessa bo'ladi. Bu akani yeri ham kuchli-da Shavkat aka. Yeram zo'r ekan, hali bu endi rivojlanib boshladi, hali kattalar bu. Yo'q, endi u qarang mana aka, Mayoga bunday yasha. narsada bitta narsani tushuninglar-da sizlar ham. Bu ixtiyoriy. Hozir misol uchun kestirsangiz ham bo'ladi. Kestirmay keyingi yil yana ham kestirsangiz bo'ladi. Yanagi yilga misol uchun bundan ham zo'r rivojlanadi. Buni endi hozir misol uchun buni hammasi shunaqa razmerda degani emas. Misol uchun 60% tayyor. Men o'zi Atxam o'g'lingiz men bilan doimiy ravishda telefonlashib turadi-da. Atxam doim telefonlashib turadi. Men rasmda ko'rganda ham aytdim, Atxam 60% tayyor. Kavraklaringda. Endi keyingi yilga qanday bo'ladi? 100% tayyor bo'ladimi? Endi yo'q. Keyingi yilga 100% kestirsangiz bo'ladi hammasini. Yo'q, endi keyingi yillarga nasib bo'lsa kolbasa qilmaymiz-da. Tokcha deydimi? Ha. Tokcha usulida kesamiz-da. Tokcha qilib kestiraverasiz keyingi yilga bemalol. Bu yil ham 50 hech bo'lmasa 50% taqdirda kestirsangiz bo'ladi bu yil. Mana 16300 dona kavrak ko'chat olgan aziz obunachilar. Ha, 16300 endi Surxondaryo 16 viloyat Endi Denov tumanida. Aziz obunachilar, biz hamma videomizni bez montaj, bez upakovka qilib yana bir qo'yamiz. narsa-da, mana bu bizda ishimiz vaqtida bunday realniy, beldi, mana shunday hayotiy qilganda, ish bunday qilib ekanligini haqiqatda shunday bosgan ko'rsatish paytda uchun qish bizda tushganlar ham upakovka ham ko'p. kerak Nima emas. bo'ladi? Buni Ha? misol uchun bo'rtni Buni shishirish kesib degan bo'ladimi? narsa yo'q. Biz Kesib realniy bo'lmaydi. bor narsani ko'rsatamiz. mana bunda qish chiqqan bo'lsa, Aziz obunachilar ko'ryapsizlar? mana pastini qanday kesadi? Pastki tarafini. Mana. Oqib ketmaydimi? Birinchi yil taqcha qilasiz. Ko'ryapsizlarmi kavraklarning chiroyliligini? O'sha.